en baylarning hammasi atışlıqlar. Bu atışlıqlarning bayılışda qandaq bir məxfi sirləri var ki, desangiz, men az to'la aralashmayman deb berayman. Atışlıqlarning birinchi cho'ng alaylığı bular ata-onasiga vafodor ekan. Ata-onalarga shunchalik ko'yimchan ekan. Ata-onasini birinchi o'rin qo'ydi ekan. Ya'ni ikkinchi o'rinda-chi desangiz, atışlıqlar bir yerga berib ko'chib makonlashgandan keyin shu yerga shu yurtdoshlarini ekib, yurtdoshlar bilan texim keng holatda ijil inoq ittifoq o'tadi ekan bular. Ya'ni uchinchi xil alaylığı nima ekan desangiz, atışlıqlar ilm, ma'rifat, bilim xumak. Bular hamda har qanday vaqtda ilm, ma'rifatni o'rganish uchun qanchalik badal to'lashdan yanmaydi ekan. Ham to'rtinchisi atışlıqlar qanday ekan desangiz, atışlıqlar azaldan xayr saxovat, yaxshilik yo'llarini tutib mangan ekan. Misol, pul tepib, korxona qurib, bayuga vaqtida partiya hukumatning qonunliq yo'llarini tutib, shuningdan shu degan vaqtida atrofidagi ehtiyoj bor har millat xalqiga mehr, muhabbatli qo'llarini sunib mangdi ekan. Endi 5-chi desangiz, 5-chidan bularning sirtqi yuzlanish her qandaq bir yerga kelgan vaqtida o'zining yurtdoshlari bilan lavshang, danglayanli vang deb her qandaq bir yerga makonlashadiganға shu yerda yel qo'yib bel qo'yib etmaydi ekan tijoratda. Aningdan iqtisodga nayt mard sehi saxovat yo'g'an bilan tijorat kelgan chaqda bir so'm ustida 10 tiyin ustida tiktirdi ekan. Shunlashkicho degan vaqtda endi İnsanlar hemiz o'xshash bo'lmaydi, boshqa juftliklarning ochig'ini kelib qilishi mumkin. Lekin shu degan vaqtda 90% odam o'ziga axloq fazilatni, yaxshilikni, aningdan bir-birisi bilan ijil inoqlikni o'tirgan. Shunga chiqishsangiz, masalan, atışlıqlar qo'ljuda bakchiq, Suydong, Changsxoz deysiz, Mong'olkira deysiz, Shota deysiz, bu yer aningdan mashu nim tarafda Kunasning Taldi deysiz, Aralto'pi deysiz, hatto bizning G'o'ljuda deysiz. Basak, namrat adam kögül olmaydı ki bularda. Namrat adam, mesela, birisi namrat adam kögül olmaydı. Tirişçanlıkta hatta ki atıştan çıkkamış Kızıl Bayrak'ın aldı da atış kataylık ki, hemen berip andımın soğudusunu kılama. 3 balısıyla çıkıptı ki 7-8 yılını aldı. Hoңşu satıdı, konak satıdı, aştaq kılı jürüp, öy ilip, ballarını meşeyin, nopos ilip, okutup aştaq. Her qandaq bir yerdə ticaret bayədə atışlıq bo'ladi ekan. Ham shunga chiqishsangiz, mushu uda 3 qitimliq atış loңqisi bütün Şinjan bo'yicha nurg'unlagan shaharlar bor, nurg'unlagan yerlar bor. Atışdan iborat balkim bizning G'o'lji shaharchilik emas, bizning bir G'o'ljinoyichilik cho'ng bir atuş, ashinchilik yerda nurg'unlagan baylar o'tiraqlashganligi uchun necha million pullarni xarjlab bütün Şinjan'daki her millet halkını cümleden memleketimizdeki bütün top mesleğlerden tartıp demek atış ruhini bütün ademge bildirdi. İcillik, inaklık, fikir, muhabbetlikini bildirdi. Hatta biz doyullarda körüvatımız atış kelinler, yatırdığa yerden ensirmenler falançılar. Bana bizden öyler var, öylerimiz haksız etinler. Dedi, demek ki o diğer vaxtıda eğer ki 100 min adam badi yerden soğudusu bütün aşılarını yıkıp gitti. Terakki kılışıga paydı yetti diye gibi. Şuna çıkışıyorsunuz, inaklık pay yerde, ilim, mərifət pay yerde. Yani birisi atanınızga mehri, muhabbet, sil, rahim yetkizge yerde. Özara hemkarlaşka yerde. Bir yerde çoğudusunuz, biriket oldu, hatırcanlık oldu. Şuna çıkışa atış ruhi de padırımız doyundu bu tolu sözler vardı. Şuna biz qanday qilishimiz kerak degan vaqtida o'zaro bir-birimizning yaxshilik taraflarini o'rganib, mehr, muhabbatli so'zlarimizni qilib, mana Xumarim degan akamizningki komandasi varki shu yoqda shu otishdiki har millat xalqi qo'llab nurg'unlagan yemek içmeklarni yurib, shu odamning shuni bilsin, yerdagi inoqlik urug'lari doyundaki yani birisinden tillashgan ular bir çüprende olib ketibdi tillashyotganlar. Nima degan tillashgan, nima degan yomonliklar, nima degan pasif energiya. Başta tilla yurib her chiroylik ballar, her chiroylik cho'kallar eskiliklerim chiroyli chiqib ketibdi, bezab tilla. Eğerdeki mehr muhabbatga qarab hayron qilyapmiz. Ishkir o'lkalardan kelib, her vanqo'nglar shu yerning amaliy ahvolni tatib ko'rsatyapti. Demek ki o degan vaqtida o'zingizning doirasini, xalqini,
ilg'or odamlarni degan vaqtda bir yerga kelgan vaqtida yaxshilar har joyda bo'lsa, cho'llarmi bo'lsa, bo'g'idek deb shoshqa shu qitimliq otish lo'nqisini o'rinlashtirgan otishdagi partiya hukumatga, sherdagi partiya hukumatga, har millat xalqiga chin qalbimizdan rahmat aytamiz. Shuning bilan birga sizlar bizning eng yaxshi o'rganish ulgimiz. Rahmat.